Assalomu alaykum. Bugungi videomizda purchase ya'ni xaridlar moduli bo'yicha video instruksiyani ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi bo'lib, Odoo dasturini bosh sahifasidan, asosiy sahifasidan purchase modulini ustiga bosamiz. Modulga kirganimizda bizani request for quotation ya'ni RFQ degan narx so'rovlari degan sahifa kutib oladi. Bu sahifada barcha xarid so'rovlarini ro'yxatda, ularni holati, sotuvchi ya'ni vendor, buyurtma sanasi va boshqa ma'lumotlar bo'yicha kolumnlar ya'ni ustunlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Yuqorida new, RFQ sent, late RFQ kabi holatlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Qidirish yoki filtrlash uchun yuqorida ko'rishingiz mumkin poisk ya'ni qidiruv satrini bosamiz. Ochilgan menyuda kerakli filtrlarni tanlab filtrlashimiz yoki group by orqali guruhlashimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun vendor bo'yicha guruhlaymiz. Tepadagi holatlar tugmalarni bosish orqali ma'lumotlarni tezda saralashimiz mumkin bo'ladi. Qidiruv satridan ya'ni group by orqali buyurtmalarni sanasi, xaridor yoki yetkazib beruvchilar bo'yicha guruhlarga ajratishimiz ham mumkin. Hozir biza order date ya'ni buyurtma sanasi bo'yicha quarter, chorak bo'lib guruhladik. Tegishli ma'lumotlar chiqqanini ko'rishingiz mumkin. Yuqorida 11 belgilar orqali ko'rinishni o'zgartirishimiz mumkin. Misol uchun grafik yoki taqvim ya'ni kalendar ko'rinishiga o'tsak bo'ladi. Hozir taqvim va diagramma ko'rinishlarini ochilib, ma'lumotlar juda ham qulay grafik shaklda namoyon bo'ladi. Yuqorida orders menyusini bosib, ochilgan oynada purchase orders ya'ni sotib olish buyurtmalari bo'limiga o'tamiz. Bu yerda tasdiqlangan xarid buyurtmalari ya'ni purchase orderlar ro'yxatda ochiladi. Bu yerda ham qidiruv va filtrlar orqali kerakli buyurtmalarni oson topishingiz mumkin. Yuqorida yana orders menyusidan vendors drop down menyusini ichiga kiramiz, ya'ni yetkazib beruvchilar bo'limi. Bu yerda barcha hamkor yetkazib beruvchilarimizning ro'yxati chiqadi. Istalgan yetkazib beruvchini ustiga bosish orqali uni profiliga kirib, kontakt ma'lumotlari va u bilan bog'liq xaridlarni ko'rishimiz mumkin. Yangi yetkazib beruvchi qo'shish uchun new tugmasini bosib, uni ma'lumotlarini kiritishimiz mumkin. Ya'ni RFQ ga qaytamiz va u yerda new tugmasini bosish orqali yangi so'rov yaratish mumkin. Bu yerda vendor qatoriga yetkazib beruvchi nomini yozamiz va ro'yxatda tanlaymiz. Keyin vendor reference qatoriga vendor reference number ya'ni kerakli raqamni yozamiz. Pastda add product degan tugmani bosish orqali yangi produkt qo'shib olishimiz mumkin bo'ladi. So'rovga mahsulot qo'shamiz ya'ni. Prosta katalogdan tanlab qo'ysangiz ham bo'ladi. Men shunaqa qilishni xohladim. Va miqdorini belgilaymiz, ya'ni quantityni. Mahsulotlar qo'shilib bo'lgandan keyin ularning narxi, umumiy summasi avtomatik ravishda hisoblanib chiqqanini ko'rishingiz mumkin. So'rovni saqlab, uni yetkazib beruvchiga yuborish uchun RFQ send tugmasini orqali qilishimiz mumkin. Email yuborish oynasi ochilib, xat matni tayyor holatda chiqadi va send tugmasini bosamiz va statusni o'zgarganini ko'rishingiz mumkin. So'rov tasdiqlangandan keyin uni purchase orderga aylantiramiz. Ya'ni shunchaki confirm tugmasini bosib, u purchase order statusiga o'zgarganini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Yuqorida products menyusidan products bo'limiga o'tamiz va bazadagi barcha mahsulotlarning ro'yxati chiqadi. Istalgan mahsulot ustiga bosib, uni narxini, turini, ya'ni goods yoki servis, mahsulot yoki servis bo'lishi mumkin va boshqa parametrlarni tahrirlashingiz yoki yangi mahsulot qo'shib qo'ysangiz ham bo'ladi. Shuningdek, products menyusidan product variants bo'limiga o'tadigan bo'lsak, mahsulotlarning rangi, o'lchami kabi variantlarini ro'yxati chiqadi yoki o'zimiz ham qaysidir mahsulotga variant qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Endi yuqoridagi menyudan reporting bo'limini ustiga bosamiz. Ochilgan menyuda purchase analysis ya'ni xaridlar tahlili qismiga o'tamiz. Ekranda xaridlarni tahlili ya'ni purchase analysis bo'yicha diagramma grafik ko'rinishda chiqdi. Yuqorida qidiruv bo'ylab kerakli ma'lumotlarni izlashimiz, filtrlab olishimiz mumkin. Bu yerda ham yuqoridagi panelchadagi diagramma tugmasini bossak, ma'lumotlar doiraviy diagramma shakliga o'zgarganini ko'rishingiz mumkin.
yuqori menyudan configuration bo'limini bossak va ochilgan ro'yxatdan settings bo'limiga kirsak, bu yerda xaridlar bo'yicha asosiy sozlamalar va boshqa parametrlar chiqadi. Ularni o'z ehtiyojimizga qarab sozlashimiz, yoqib qo'yishimiz, o'chirib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Configuration menyusini yana bosib, bu safar vendor price lists, ya'ni yetkazib beruvchi narxnomalari, price listlari bo'limiga o'tib olamiz. Bu yerda yetkazib beruvchilarning narxnomalarini ro'yxati ochiladi. Yuqori qismdagi new tugmasini bosib, yangi price list narxnoma qo'shishimiz mumkin. Yangi narxnoma oynasida vendor nomini, vendor produktini name'ini va vendor produktni kodini, ma'lumotlarini yozishimiz kerak. O'ng tarafda price list qismidan produkt maydonini bosib, mahsulotni tanlab olamiz. Shuningdek, quantity, ya'ni miqdorini, unit price, ya'ni birlik narxini, validity, amal qilish muddatini, discount, ya'ni chegirma va company ma'lumotlarini ham to'ldiramiz. Yuqorida chap burchida saqlash tugmasini bosib, ya'ni bulut tugmasini bosib saqlab olamiz. Ma'lumotlarni saqlaymiz, shundan so'ng ro'yxat qo'shiladi. Yuqoridagi configuration menyusidan attributes bo'limiga o'tamiz. Bu yerda mahsulot attributelari, misol uchun brand, color, ya'ni rang, size, razmer va boshqalar ro'yxatda chiqqanini ko'rishingiz mumkin. Ro'yxatdagi istalgan attribut ustiga bosib, uni qiymatlarini, sozlamalarini ko'rishimiz ham mumkin bo'ladi. Configuration menyusidan categories bo'limiga kirsak, bu yerda mahsulot kategoriyalari chiqadi. Yuqoridagi new tugmasini bosib, yangi kategoriya qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Kategoriya nomini yozamiz va parent kategoriya, ya'ni ona ota kategoriyasi orqali belgilashimiz yoki umuman belgilamasdan shunchaki parent kategoriyani o'zini yaratishimiz ham mumkin bo'ladi. Shuningdek, logistika, buxgalteriya hisoboti bo'yicha sozlamalarni ham sozlab olishimiz ham mumkin bo'ladi. So'ngra configuration menyusidan oxirgi units packaging bo'limiga o'tamiz. Bu yerda o'lchov birliklari va qadolash bo'yicha turlarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Shu bilan purchase moduli bo'yicha video darsimiz tamom. Salomat bo'ling.